yerga topdik. Boshqa adres. Damaga topdik. Boshqa adres. Allohu akbar. Tog'os qaysi tomonga yurolisiz? Bilib kelasizlar. Tog'os qaysi tomonga bormoqchisiz? Mana tog'o. Yo'llar to'xtab. Mana bu bola Murodjon Hamiyatov bo'ladi. TikToker. Yaxshi bo'ladi. To'kki hamiyat Murodjon. Kirib qo'yilay asmacha. Qarog'imiz qilib turibdi. Men hajga ketyapman, Alloh keldida. Ya itu. Mana operatorimiz ham tog'o bilan yurishga o'rganib qol, bog'ir o'zingga tushib chiqish yo'qmasdan hech kim suraverdi. Rahmat ukajon, sog' bo'ling. Kasal bo'lmang. Rahmat yigitlar. Mana bitta mana endi rasul bo'lib qasmi? Salomat chiroyli ko'rishdik.
Muzdek taşsayız, muzdek su çıkar. Şimdi su gelin, çıkıyor. Çıkıyor.
Mana tog'a, ko'ring, suv muzlaydi. Mana ichib ko'ring. Bismillah. Chanqov bosdigin, ha? Ha. Yana kelib shitlar suvini chinasi bo'lsin, ha? Xudo xolasa. Biz og'ir yurt kelgan yurtdoshlarimizga ham xudo xolasa. Chelak ziyorat qilib ketish inshaalloh nasib qilsa. Endi bundan buyog'i hozir 7 birni ziyorat qilish uchun otaxon to'xtaganlar. Xudo xolasa 7 birni ziyorat qilib, men oyoq osti qilib ketib bo'lmaydi. Xudo xolasa 7 birni aylanib ziyorat qilib, bu yoqqa inshaalloh markatlarga qarab yo'lda davom etamiz. Xudo xolasa. Sağ olun. Mayda. Mana xudo xolsa qaytishda ham ko'rishaylik. Nasib xudo xolsa. Qaytish kim bo'lib chiqqan ekan bu? Bugun 11-chi. 11-chi. Xudo xolsa.